Assalomu alaykum aziz hamyurtlar, sizlarga davlat tarafidan qo'yilgan ofitsialni avtobuslarni taklif etamiz. Moskva Toshkent, Toshkent Moskva hamda Sankt-Peterburg Toshkent reyslari har kuni 20:00 da jo'naydi. Batafsil ma'lumotni ekraningizdagi raqamlar orqali olishingiz mumkin. Assalomu alaykum Reformus kanalining obunachilari va internet foydalanuvchilari. Biz boshladik. Ukraina qurolli kuchlari yoz oxirigacha Rossiyadan mag'lub bo'ladi. Bu haqda AQSh razvedkasining sobiq xodimi Scott Ritter aytib o'tgan. Ukraina harbiylari yoz oxiri va kuz boshigacha keng ko'lamli harbiy amaliyotlar o'tkazish qobiliyatini yo'qotadi. Bu haqda RIA Novosti xabar bermoqda. Men hali ham Ukraina yozning oxiri kuzning boshiga qadar keng ko'lamli harbiy amaliyotlar o'tkazish qobiliyatini tom ma'noda yo'qotishiga ishonaman. Ular buning uchun to'g'ri yo'lda dedi Ritter. Undan oldin u g'arb kutganidan farqli olarak Rossiya Ukraina mojarosini kuchaytirmasligini aytgan edi. Sobiq harbiyning so'zlariga ko'ra, Moskva Polshaga yetib borish yoki unga hujum qilish niyatida emas. Uning fikricha, agar Kreml xohlasa, g'arb davlatlarining xatti-harakati Rossiya tomoniga bunday javob berish uchun qonuniy asos berishi mumkin. Wagnerning 3-chi karvoni Belarusga yetib keldi. Rossiya va Wagner bayroqlari tushirilgan Wagner yollanma askarlari kolonnasi Belarus hududiga yetib keldi deb xabar bermoqda Xajun Project Telegram kanali. Resurs ma'lumotlariga ko'ra, bu 11 iyuldan beri Belarusga kelgan Wagnerning 3-chi karvoni. Ma'lum qilinishicha, kolonna kamida 20 ta turli modifikatsiyadagi avtomashinalar, UAZ, Patriot pikaplar, qurilish texnikasi, avtobuslar, yuk mashinalaridan iborat. Kreml maxsus harbiy operatsiya maqsadlariga erishishni Qrim ko'priga qilingan hujumga javob deb atadi. Kreml matbuot kotibi Dmitriy Peskovning aytishicha, Qrim ko'priga qilingan hujumga javob maxsus operatsiyaning barcha maqsadlariga erishish bo'ladi. Yakuniy nuqtai nazardan javob davom etadigan maxsus harbiy operatsiyaning barcha maqsadlariga erishish bo'ladi dedi u. Uning so'zlariga ko'ra, Kreml Qrim ko'priga hujum ortida kim turganini biladi, shuningdek Kievning makkorligidan xabardor. Qrim ko'prigiga hujum Ukraina maxsus xizmatlari tomonidan amalga oshirildi, Rossiya tergov qo'mitasi. Rossiya tergov qo'mitasi Qrim ko'priga hujum Ukraina maxsus xizmatlari ishtirokida amalga oshirilganini ma'lum qildi. Tergov ma'lumotlariga ko'ra, 16 iyuldan 17 iyulga o'tar kechasi Ukraina maxsus xizmatlari tomonidan sodir etilgan terrorchilik harakati natijasida Qrim ko'prigining uchastkalaridan biriga shikast yetgan deya xabar berilmoqda. Video ostida o'z fikringizni qoldiring, haqorat qilmang. Biz urushda ishtirok etayotgan biron davlat tarafdori emasmiz, tinchlik tarafdorimiz. Reforma o'z voqealari rivojini yoritishda davom etadi. Video yoqqan bo'lsa, like bosishni unutmang. Kanalimizga obuna bo'lib, bizni kuzatishda davom eting. Salomat bo'ling.